Oxirgi darajagacha faqat eng kuchli insonlargina yetib boradi. Ushbu testni o'zingizda sinab ko'ring. Videoni do'stingizga ham yuboring. Ko'ringchi, qanchagacha chidoyli. Videoga like bosing, saqlab qo'ying. Obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Agar oxirigacha yetib borgan bo'lsangiz, demak tanangiz energetik quvvati juda yuqori darajada. Lekin ichki a'zolaringizni holatini aniq bilish uchun o'ziga keling. Nega aynan man? Man Otabek O'zist emasman. Har bir bemorimga 100% aniqlik va e'tibor bilan tashxis qo'yaman. Sog'lig'ingizni professionallarga ishoning. Hoziroq qabulimga yoziling.